Assalamu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunyo Uyghur Qurultiyi to'g'ri televiziyasi kündilik xəvərlər pirugrammisiga xoş geldinglar. Mən Hidayət Musacan. Bugün 5-ci ayının 24-cü günü düşənbi. Həmin ana məş vaxta xeyirlik olsun. Əziz görümlər, tövəndə diqqətinizə bugünkü xəvərlər pirugrammisinin təfsilatı da olsun. Belgiya parlamenti 21 may günü müstəbit Xitay hakimiyetinin Uyghurlarga yürgizib atqan məcburi əmgək tüzümüge qarşı məxsus qarar qəbul qılıb, Xitay hökumətidən xalqara əmgək qanununun maddələrinə əməl qılıb, Şərq Türkistanda Uyghurlar üstüdən yürgizib atqan məcburi əmgək tüzümünü dərhal bekar qılışını tələb qılış bilən birgə, Belgiya hökumətidən Uyghur məcburi əmgəkigə çitişlik bolğan bütün məhsulatların import qılınışını qatdıq çəkləşini tələb qıldı. Mezkur qarorda Xitayning Sharq Turkistonda Uyg'urlarni asos qilgan yerli xalqlarga yurgizayotgan majburiy amgak va eksploatatsiya tuzumi qattiq ayblandi va chet elladagi ba'zi donliq markalarning va shirkatlarning bilib-bilmay Uyg'ur majburiy amgakidan nab elib, Xitayning jinoiy qilmishlarga sherik bo'layotganligi tanqidlandi. Qarorda yana Belgiya hukumatidan Xitayning Uyg'urlarning naslini quritishni maqsad qilgan holda Uyg'ur ayollarga yurgizayotgan majburiy tug'mas qildirish, majburiy bola tushirgizishda qilmishlarni ayblash talab qilinish bilan birga yana Xitay hukumatı xalqaro kuzatuvchilarning hech qanday cheklamaga uchirmasdan Sharq Turkistonda erkin tekshirish ilib berishiga yo'l qo'yishi. Bo'libmi tekshirguvchilarning jazo lagerlariga to'salg'usiz holda bevosita kirib, naq maydonda tekshirish ilib berishiga ruxsat qilishi lozim deb ko'rsatildi. Yuqorqi qaror loyihasi ovozga qo'yilish jarayonida garchi Xitoyparas Belgiya amgakchilar partiyasiga mansub parlament a'zolarining qarshiligiga uchirgan bo'lsa-mu, ammo ko'p sonlik parlament a'zolarining qo'llashi natijasida rasmiy ma'qulliqdan o'tdi. Dunya Uyghur Qurultiyi va Belgiya Uyghur jamiyati yuqorqi qarorning qabul qilinishi uchun ko'p tirishchanlik ko'rsatgan bo'lib, Dunya Uyghur Qurultiyining raisi Dolqun Ayza afandi bu munosabat bilan istansimizga qilgan so'zida Belgiya parlamentining Uyghur majburiy amgakiga qarshi turish haqida olgan mazkur qarorni qizg'in qarshi oladiganligini va bu qarorni qo'llagan Belgiya parlamentining barlik a'zolariga Sharq Turkiston xalqi nomidan rahmat aytadiganligini bildirish bilan birga, navbatda Belgiya parlamentida muzokara qilinayotgan Uyghur irqiy qirg'inchiligi haqidagi qaror loyihasining tez sur'atda ma'qullanishini umid qiladiganligini ifoda qildi. Belgiya parlamenti 18 may kuni Xitoyning Uyghurlar ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi haqida maxsus guvohlik yig'ini chaqirgan. Yig'inda navbatda Gollandiyada istiqomat qilib turayotgan lager shoyida Qalbinur Sidiqxonim bevosita guvohlik berib, o'zining lagerlarda ko'rgan, shohid bo'lgan va ong'ilganlardan boshqa yana Uyghur ayollarining majburiy tug'mas qilinishi, Uyghur ayollarining atalmish Xitoy tuqqanlari tarafidan jinsiy parokandichiliklarga uchrash ahvoli haqida ma'lumot bergan. Dunya Uyghur Qurultiyi Brüksel ishxonasining direktori va Qurultayning Yevropa parlamentlariga xizmatlariga mas'ul olaydi vakili Koinstop afandi guvohlik yig'inda so'z qilib, mustabid Xitoy hokimiyatining Sharq Turkistonda Uyghurlarni asos qilgan yerli xalqlarga qarta rahimsizlik yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi, Xitoyning Uyghurlarga qaratgan jazo lagerlari va majburiy amgak tuzumi, Uyghurlarning naslini quritish, madaniyatini va dini e'tiqodini yo'qotish uchun ilib berayotgan jinoiy qilmishlari haqida tafsilot doklad berib o'tgan edi. Belgiya parlamentining a'zolaridan Samuel Kogulati va Paul Magnati afandilar tarafidan hozirlab sunilgan Uyghur irqiy qirg'inchiligini qabul qilish haqidagi qaror loyihasi navbatda Belgiya parlamenti tashqi ishlar komitetida muzokara bosqichida turmoqda. Litva parlamentida 20 may kuni Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan bostiruvchilarni insoniyatga qarshi jinoyat va irqiy qirg'inchilikda rasmiy qaror qabul qilinib, texi bir kun o'tmayla Litva hukumatı Xitoyning Sharqiy Yevropadagi uyatli davlat bilan birlashib qurgan uyatli qo'shilgan bir hamkorlik munbaridan rasmiy chekinib chiqqanligini jakarlash bilan birga mazkur munbarga a'zo boshqa davlatlarni Xitoy qurgan uyatli qo'shilgan bir hamkorlik munbaridan chekinib chiqishga chaqirdi. Litva parlamenti va hukumatı tarafidan orqama-orqadan ilingan yuqorqi ishki qaror sobiq Varshuva anglashmasiga azod davlatlarda bo'libmi Rossiyada intayin zo'r g'ulg'ula qo'zg'adi. Matbuotlarda ko'rsatilishicha 20 may kuni Litva parlamentida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi haqidagi qaror loyihasini ovozga qo'yish yig'iniga Litvaning bosh ministri Ingrida Simoniti bilan tashqi ishlar ministri Gabrielus qatnashgan bo'lsa-mu, ammo qarshi ovoz bermagan. Faqat diplomatik taktika sababidan ovoz berish huquqidan voz kechgan. Rostilliq matbuotlarda 20 may kuni Litva parlamenti tarafidan qabul qilingan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi haqidagi qarorning tafsiliy mazmuni keng doirada o'rin olishga boshlagan. Litva parlamentining mazkur qarorida Birlashgan Davlatlar Tashkiloti va Yevropa Ittifoqini Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi hamda Xitoyning insoniyatga qarshi jinoyatlari haqida tekshirish ilib berishga chaqirish bilan birga Xitoy hukumatidan Uyg'urlarga yurgizayotgan qirg'inchilikni to'xtatish, qonunsiz ishki a'zo savdosiga xotima berish, barlik vijdan mahbuslarini darhol qo'yib yetish hamda lagerlarni tezdan taqashni talab qilgan.
Литва парламентының юқарқы қарарды ұйғырлар мәселесіден башқы яны Хонконг вә Тибет мәселесі мұ орын аған болып, Қытайдың Хонконгдікі милли бейхәтерлік қануныны әмәлдің қалдырыш, Қытай әскерлерінің Хонконгдың чекіндіріш, сөз вә сияси әркелліклеріні чәкләшіні тоқтытыш, шындақлы инсан әқлері бойчы мұстақыл мұтәқәсілерінің Тибетке беріп, тәкшүріш еліп берішіғі yol қойыш вә далайлама білен болған сөхбәтіні әстігі кәлтіріш қатарлықла тәләп қылынған. Литва парламентының мәқсус ұйғыр ерқи қырғынчылығы хақыда мақұлыған қарарғы Хонконг вә Тибет мәселесінің мұ көргізіліші, әлбәтті ұйғырлар білен бірге Хонконг вә Тибетліклеріні мұ алахиді мәмнун қылды. Литва парламентының ұйғыр ерқи қырғынчылығыны қобыл қылып аған тарихи қарары хеч сүбісізге әйні чағды Литва білен бірге сабық Совет Итпағының мұстәмлікісі астыды яшашқы мәжбұр болған, Қазақстан қатарлық Отыр Асия дөләтлерге мұ бейвасты тәсір көрсетті вә бұ әлләді яшаватқан ұйғыр қейріндашларымызна алахиді мәмнун қылды. Қазақстандағы әлге тонылған жамаат әрбабымыз, Dunya Uyghur Qurultiyining bosh maslahatchisi Qahramon Xo'janberdi apandi bu vaqtda o'zining qarishini bildirib mundoq dedi. Buni Xitoyga qaratilgan kuchlik zarba desak bo'ladi. Chunki Amerika, Kanada, Gollandiya va Angliya parlamentlari irqiy qirg'inchilik deb qaror olgandan keyin Yangi Zelandiya insoniyatga qarshi jinoyat degan qaror oldi. Litva o'zi kichikkina bir davlat. Hozir 3.5 million atrofida nopsi bor. Lekin bunda qaror ilishining sabablari meningcha u Sovet Ittifoqining zo'rliq zo'mbulikni beshidan kechirgan davlat. Шуның үшін о ұйғырланың хақиқи әхвалыны ұбдан түшініді. Яны бір тәріптен Литвады демократия интайын ілгірләп кетті. Халықының мұ сияси аңсизімі үстін. Шындақлы о Европа бірлікіге әзад өләтті. Қарман Қожамберді яны Литва парламентінің мұнда қарар елішінің сөзсіз сияси тәсір болыдығалықыны тәкітләді. Мәрхум лидерлерімізден Зия Сәмәдінің оғлы вә Dunya Uyghur Qurultiyining Қазақстандағы мәслихатшысы Рыза Сәмәди әпенді бұ уақытта тоқталып мұндақ деді. Ишхалетчі Совет өкіметінің мұстәмлікішілік өкімраллықының зұлым істәмлеріні тартқан Литва, мұстақылықыны ағандың кенге 20 ел мабейнеді тәңсізлік, қорлық, бастырышлығы ұшыраватқан мәзлум қалықлы тәріпіді болып келді. Оланың әрік азатлық елідегі көрәшілерді мәрданілік білен қолап қуветлемекті. Бұның ұспаты оның ұйғырла тоғырлық рәсімен қарар қобыл қығалдығы. Бұ мұхажереттіке барлық ұйғырланы. Шындақлы Қытайның зұлымы астыды қан яш төкіп атқан мәзлум халқымызды құрсан қылады. Ишенчимиз камил ки, Литва парламентының бұ қарары Европа Иштіпақыдығы демократик төлетлерге Қытайның жинайет қылмышларға қаршы қарарланың қобыл қылышыды төрткілік ролы ойнайды. Қазақстандығы ұйғырла Литва парламентіға вә халқығы чин юректің миннаттарлығыны білдіруді. Dunya Uyghur Qurultiyining raisi Dolqun Aysa, Hongkongning demokratiyani yoqlovchi sobiq parlament a'zosi Natan Lau, navbatda surgunda yashayotgan dangli Xitoy san'atkori IVV va Tibet tashkilotlarining rahbarlarini o'z ichiga olgan 55 nafar siyosiy faoliyatchi 20 may kuni Yevropa Ittifoqining raisiga, Yevropa komissiyonining raisiga va Yevropa Ittifoqining boshqa yuqori darajalik rahbarlariga birlashma imzoliq ochiq xat yo'llab, Yevropa Ittifoqiga a'zo davlatlar bilan Xitoy o'rtasidagi ikki taraflik odam o'tkazib berish kelishimining to'xtatilishini talab qildi. Maktubda munola deyildi. Xitoy xalq jumhuriyati bilan bo'lgan ikki taraflik odam o'tkazib berish shartnomasi xalqaro qonunda belgilangan tartib o'lchimining hech qaysiga hurmat qilmaydigan bir adliya tizimini qonunlashtirib qolmasdan, ular Xitoy kompartiyasining siyosiy terrorlik tizimini chet elga eksport qilishda muhim rol o'ynaydi. Maktubda yana munola deyildi. Yevropada panohlanib yotgan surgundagi faoliyatchilar bo'lib sifatimiz bilan bu aktiv o'tkazib berish shartnomasi bizni qayg'uga solmoqda. O'tkazib berish iltimosining navbatdagi adliyalik tekshirish tartibini nazarda tutganda, ular bizning Yevropa Ittifoqi ichidagi harakat erkinligimiz uchunla emas, balki bizning erkinlik va fikr erkinligimizga yushirin tahdid ilib kelmoqda. Chunki Beijing bizning Yevropada qilgan bayonlarimiz sababidan bizning topshirib berilishimizni talab qilishi mumkin. Ular maktubida Yevropa davlatlari garchi siyosiy panohlanguvchilarni qaytarmaydiganligiga kafolatlik qilayotgan bo'lsa-mu, biroq Xitoy hukumatining hozir taktikasini o'zgartirib, o'qituvchilarni iqtisodiy jinoyatlar bilan qorlab qaytarib olishga urinayotganligini va buning xatarlik o'rnaklarining yaqinda Shvetsiya, Polsha va Ispaniyada ko'rilganligini eskartgan. Navbatda Yevropa Ittifoqiga a'zo 10 davlatning hali ham Xitoy bilan o'zaro jinoyatchi o'tkazib berish shartnomasi bor bo'lib, ular Belgiya, Bulg'ariya, Cyprus, Fransiya, Gresiya, Italiya, Litva, Portugaliya, Ruminiya va Ispaniya qatorliklar ishkan. Mazkur chaqiriqqa ovoz qo'shgan siyosatchilardan Belgiya Avon palatasining a'zosi Samuel Kugulati so'zida Xitoy hukumatı ishonchli holda irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatlar bilan ayblangan bo'lsa-mu, ammo Yevropadagi nurg'un hukumatlar Beijing bilan davomliq o'tkazib berish shartnomasini saqlab kelmoqda. Bu kelishimlarning bekor qilinishi Beijingga aniq uchur yetkazadi. Qonun bilan idora qilishni tashabbus qiladigan har qanday hukumat oldi bilan fuqarolarning asosiy kishilik huquqiga kafolatlik qilishi kerak deb ta'kidlagan. Dunya Uyghur Qurultiyining uyushtirishi va Yevropadagi Uyghur ham Tibet tashkilotlarining yaqindan moslashishida Dunya Olimpik kuni hisoblanadigan 6 oyining 23 kuni Shvetsiyaning Lozan shahriga joylashgan Xalqaro Olimpik komitetining markazi oldida 2022 yillik Beijing qishliq Olimpik yig'inini boyqut qilish maqsadida keng ko'lamli birlashma namoyishi o'tkazildi.
Ondan başqa yana Dunya Uyghur Qurultiyinin uyushtirishi ve Avropadagi Uyghur tashkilotlarining hamkorligida 6 ayning 13-kunchi kuni Uyghur majburiy emgigidan nap ilayotgan ve Urumchidagi shoba zavodining ishlab chiqarishini hozirgacha davomlashtirib kelayotgan Volkswagen shirkatining Germaniyaning Wolfsburg shahridagi markaziy binosi oldida keng ko'lamli norozilik namoyishi o'tkazildi. Dunya Uyghur Qurultiyinin raisi Dolqun Aysa Apendimning tashabbusi bilan 23 may kuni chaqirilgan Yevropadagi Uyghur tashkilotlari rahbarlarining to'r yig'inida Qurultay rahbarlari bilan Yevropadagi ko'p sondagi Uyghur tashkilotlarining rahbarlari yuqorqi ishki namoyish haqida o'rtaq qaror oldi. Mazkur namoyishlarga qatnashishni orzu qilgan Yevropadagi Uyghur qarindoshlarimiz hozirdan boshlab o'zlarini Dunya Uyghur Qurultiyiga yoki o'zlari turishliq davlatlardagi Uyghur tashkilotlariga tizimga oldirsa bo'ladi. Dunya Uyghur Qurultiyi yana yuqorqi ichki qaytimliq namoyishni dunyoviy xarakterlik umumiy norozilik harakatiga aylantirish va o'xshash kunda har qaysi allardagi olimpik komitetlari va Volkswagen shirkatlarining oldida namoyish ilib berish uchun hozirdan boshlab har qaysi allardagi Uyghur va Tibet tashkilotlari bilan aloqa o'rnatishga boshladi. Dunya Uyghur Qurultiyi bu munosabat bilan oldimizdagi shanba, ya'ni 5 ayının 28-ci günü Şərq Türkistan təşkilatları həmkarlıq Munbirinin tor yığınını çağırıb, bu vaxtı hər qaysı əllədəki Uyğur təşkilatları bilən konkret orlaşdırış elib yerişqə hazırlanmaqda. Xalqara Uyğur Sud Kollegiyasının Xitay üstüdün bu yıl 6 ayının 4-cü günüdün 7-ci günü gücü Londonda ötküzüşünə qarar qığan Tuncı Qaytımlıq Sodunun təyyarlıq xizmətləri asası cəhətdən tamamlandı. Bu qitim çağırılıdığan Tuncı Sodunun əməli əhvalını Dünya Uyğur Qurultiyinin YouTube və Facebook səhifsi arqılıq nəx meydandan görələysiz. Mazkur sudning amaliy ahvolidan chet ellarda yashayotgan qarindoshlarimizni vaqtida xabardor qilib turish uchun istansimiz tarafidan Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasi degan nomda maxsus xabarlar sayfasi tasdiq qilinadi va oldimizdagi yakshanba kunidan e'tiboran bu vaqtda alohida pirugrammi tarqatishga boshlaydi va pirugrammimiz Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining tunji sudi oxirlashtirgan 6 ayning 7 kunigacha qadar har kuni izchil davom qiladi. Bu munosabat bilan 5 ayning 28 kunidan e'tiboran Londonda istansimizning vaqtliq studiyasi qurib chiqildi va sudchilar Arzdala, guvahçıla, şahitla və küzətkücülə bilən ötküzlədiqən məxsus söhbət proqramları və sodunun nəxməydən körünüşləri istansımızdan YouTube və Facebook səyibləri arqılıq körürməllərimizgə udulluq yetküzlədi. Sodunun içiliş və nəxməydəndən tarqıtılış saatləri tövəndəkicə. 6 ayının 4-cü günüdün 6-cı günü gücü çüştün buru London vaxtı saat 9-13 gecə. Çüştün kiyin saat 14-18 gecə. 6 ayının 7-cü günü çüştün buru London vaxtı saat 9-13 gecə bulub, sod cəmi 3-20 gün davam qaladı. Xalqara Uyğur Sod Kollegiyasının bas sodçisi Cifranayz Əpəndinin bivasta riyasetçilikdeki 9 kişilik bağlayış heyeti bu 3-20 günlük sod cəriyanıdır ceza lagırları şahitləri. Ailesi vətən içində ziyankeşlikə uçurgan Uyğurlar. Xitayının Uyğurlarını asas qılğan yerli xalqlığa qarta ilib yervatqan irqi qırğınçılıqni və başqa türlük cinayi qılmışlarını dünyaya aşkarlaşdı mühim rol oynayan çat əllik tədqiqatçılar və jurnalistlardan bolub 100 nəfərə yaxın kişinin Xitay üstüdəki ərz və şikayətlərini anlap ötüdü. Koronavirusi sebeplik bu şahitlarının köp kısmı tor arkalık kuvaklık bir yerişke hazırlanmaqtı. Dünya Uyghur Qurultiyi tor televiziyesi YouTube sayfasiga derhal abone bulun ve bu tarihi sud hakkıdaki mol mezmulluq maksus programmaladın vaxtıda xabardar bulun. YouTube sayfamızdan adresi Dünya Uyghur Qurultiyi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Palestin meselesi de İsrail'in katlık eyiplep dünyanın bişiği kişi ve Türkiye hükümetinin mu koronavirüsü xevpeki karmasının bütün Türkiye halkını İsrail'e karşı narazlık namayışı ötküzüşki seferber kılışı. Ama Türkiye halkı bilen kan ve din kıyırında şeysaplanan Uyghur meselesi ki kegende zuvan sürmey, Xtay'nın aldığı kol koşturup turuvilişi Türkiye'deki ühtüçü partiyalarının katlık tenkidiye uçurdu. Berkancı Ayburun Ankara, İstanbul ve Kayseri'deki lagır kurbalları yıkılırının Xtay'a karşı namayışları Türkiye xövpsizlik tarmakları tarafından mecburi tarıqtı bitilgen bolup, Palestin'i körsetken sözgörlüknün Uyghur meselesi ki körüstülmesi ki çet ellerdeki Uyghurlar arasında katlı kolu kozgumakta. Palestin İsrail'e tokunuşudan keyin Türkiye hükümeti İsrail'e katlı ayıplayan bolup, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dünya boyunca Palestin davasının en kızgın kolluğucularından biri hesaplanırken. Erdoğan Palestin davası için her kandak bedel töleştin yanmaydıqallıqını eğitip mundaq deyken. Palestin'de 101 vatkan zulümge karşı çıkışına devamlaştırımız. Zulümge karşı duruş ve mezlumge iyi çıkış üçün kancilik bedel töleş gerek bosa bunu töleştin özümüzden tartmayımız. Erdoğan Nigeriye, Rusya, Irak, Kırgızstan, Hindonuziya, Iordaniya, Qatar-Qatarlıq İslam və Türk dünyası dövlətləri prezidentlərinin köpüncüsüge telefon qılıb, Pələstin məsilisini muhakimə qığan. Birləşkən Dövlətlər Təşkilatı, İslam Həmkarlıq Təşkilatı Qatarlıq Xəliqaralıq Təşkilatlar bilən, Pələstin məsilisini siyasi pikir ortaqlıqı şəkilləndiriş üçün ciddi diplomatik tırışçallıq görsətkən. Erdoğan yəni Pələstin məsilisi də Amerika prezidentini müqattıq tənqid qıb mundaq deyən. Biden qallı qolunuz bilən tarix yezi vatısız. Pələstin tuprakları qan bilən yoyulu vatıdı. Siz bununqı yardım beri vatısız.
Türkiye'deki üççü partiyeler ve garipli küzetküçüler, kaşke Erdoğan bu xil noçiliğinin özünün kan ve din qeyrandaşları Uyghurlağı erkek kırgınçlıq yürgüzü vatkan, Xtay aldıdımı körüsteligen bu sidiyedep karmaqta. Türkiye hükümeti ve Erdoğan'ın Uyghur ve Palestin meselesindeki bu xil parıqlıq pozisyası roşan seliştirme hasıl kıgan bolıp, yakında Türkiye'deki asaslıq üççü partiyelerden İyi Partiyasının Qurultiyi'de söz kıgan partiya reisi Meral Akşener Hanım, Erdoğan'ın Palestin'e körsetken sözgürlükünü Şarkı Türkistan'a körsetmekenlekeni. Erdoğan'ın Xtay'ın zulümünü karşı Şarkı Türkistanlıkla üçün eğizini mi iç koymağallıkını bayan kaldı. Meral Akşener Hanım 20 May günü özünün Twitter hesabı arkını işbadı bildirip, Erdoğan'ın İsrailiyagi vakırıp çakırıp, Xtay'ın aldıda boyun kısıp turgallıkını bicarlik dep atıgan. Örmek televizörü köyücüle. Yukurdu Dunya Uyghur Qurultiyi Téléwiziyesi Kündilik xəvәrләр programmisini de kıtınlağı sunduk. Kengiden uf programımızı görüşeyle. Görüşkice aman boğaysıla. Hayra hoş.